Tuman yetib keldik, qarshidagi vaziyatni ko'ramiz. Realni ko'rsatamiz hozir. Videomizga bitta like qo'yinglar, do'stlaringizga podelistiya qilishni unutmanglar. Aykalar qo'llab turgan hammaga rahmat. Hozir mana shu yerda mashina joylashtirib olaylik. Tushamizda realni vaziyatni ko'rsatishga harakat qilamiz. Joyam jaz. Ko'p emas. Xo'p, odam to'plangan juda ham. Shartnoma berilibdimi? Odamlar gavjum juda ham. Obunachilar kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, obuna bo'lmaganlar bo'lsa, yangi videoroliklar chiqishi bilan bizning kanalga birinchilardan bo'lib chiqadi. Oq dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz, opalarimiz uchun mana bunaqa pigmentli mahsulotlar. Oq dog'i imini vitiligo turiga qarshi, bularda bir kurs ichinasi 3 tabletka bitta mazi bo'ladi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vuxoddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, akalar, obunachilar, tinchmisizlar? Xo'p, bugungi sanamiz, xo'p, 3-noyabr haftaning juma kuni soat 10:57 daqiqa o'tdi. Ropparosa 50 daqiqa, 55, xullas 1 soat oldin UZ Automotors rasmiy saytida GM mashinalar, ya'ni Cobalt, Gentra, Damaslar va shu turdagi komplektatsiyalar uchun shartnoma ochilganini e'lon qildi. Biz avtosalonga yetib keldik, qarshidagi vaziyatni ko'ramiz. Realni ko'rsatamiz hozir. Videomizga bitta like qo'yinglar, do'stlaringizga podelistiya qilishni unutmanglar. Aykalar qo'llab turgan hammaga rahmat. Hozir mana shu yerda mashina joylashtirib olaylik. Tushamizda realni vaziyatni ko'rsatishga harakat qilamiz. Joyam jaz. Ko'p emas. Xo'p, odam to'plangan juda ham. Ko'ramiz realni. Ana qaysi mashinalarga komplektatsiyalarga shartnoma berilmoqda. Navbat qanaqa o'zi? Vaziyat qanaqa? Hammasini realni ko'ramiz. Xo'p, bittagina like bosish esdan chiqmasin obunachilar. Tushamizda. Xo'p. Bittagina like bosinglar, kanalda kimdir mehmon bo'lsa, albatta obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Qarshi mashina bozorida yondagi avtosalonga yetib keldik. Like'larni bosinglar, do'stlaringizga podelistiya qo'yinglar, fikrlarni albatta kommentariyada yozishlaringiz mumkin. Vaziyat qanaqa? Shartnoma olgan akalar yoki kimdir bormi birorta? Shu haqida to'liqroq ma'lumot olib ko'rishga harakat qilamiz. Ko'ramiz. Sanani vaqt aytib o'tdik, bittagina like bosinglar. Bir soat bo'lar bo'lmas qani shartnoma berilibdimi? Odamlar gavjum juda ham. Obunachilar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, obuna bo'lmaganlar bo'lsa, yangi videoroliklar chiqishi bilan bizning kanalga birinchilardan bo'lib chiqadi. Uje ketdi. Bir orta shartnoma bergan, olgan odam qo'lda ko'rsa so'rashga harakat qilamiz. Bosta nima gap? Internet ishlayapti, kesik bor. Ko'rsatishga. Kutamiz shunchaki. Rasmiy saytda bir soat oldin onlayn shartnomalar beriladi deb aytilgan ekan, saytda ham, Telegramda ham birorta ham shartnoma olishning iloji yo'q, chunki o'sha qotib qolgan sayt tashlab yuboribdi. Demak, onlayn olish imkonsiz, faqatgina avtosalonga kelib olish mumkin shartnomalarni.
odamni ko'rib turibsizlar. Hozir birorta bizga javob bermaydi baribir qani. Qaysi komplektatsiya ochiq yopiqligiga shunchaki talpa. Obuna olib qo'yinglar do'stlar, kanaldan uzoqlashmanglar. Agar realni mana shu yerdan kimdir shartnoma olganini ko'rsak, qani qanaqa mashina olgan, narxi qanaqa, qanaqa rangiga ochilgan ko'rishga harakat qilamiz. Like'ni bosib qo'llab turinglar, biz siz uchun xizmatdamiz. Ha ha ha.